shunday murakkab va sinovli damlarda xalqimizning ulug' qudrati, aql zakovati va sabr matonati bilan mehr oqibati va samimiyati bilan biz ulug' va mehnatkash xalqimiz bilan ushbu og'ir sinovlarni ham albatta yengib o'tamiz. Har bir ko'ngil nurga to'lsagar. Yosh qari turfa millat safimiz keng boydir urfada. Imoni pok toza niyat o'zbekka xos tengsiz oqibat. Biz birlashib yengamiz har qanday illat. Birlashib oshar bizning qadr qimmat. Yangi zamon qarshilaymiz birlashib hayotimiz yaxshilaymiz birlashib yurtimizni qadrlaymiz birlashib birgalashib 5000 bemorga mo'ljallangan qurilish maydoni bu yerdagi ishlar Inter Engineering kompaniyasi tomonidan Oriyatli kamtar xalqmiz qo'rqmas yurak shaymiz xizmatga Uzilmas bir marjon durmiz mehri daryo marhamdur qalbga Yaxshiliklar ulashaylik ibrat olsin ko'rib farzandlar Shunday ekan birlasha